Siz bolangizga prikormni qaysi mahsulotlardan boshlagansizlar? Hozir top 3 ta yaxshi maslahat beraman. Birinchisi, hurmatli onajonlar, iltimos, pechenye bilan, banan bilan prikorm boshlamanglar. Bilaman, charchaymiz, vaqt bo'lmaydi, uy ishlari bor, lekin shu qilgan kichkina xatoyimiz keyin bolani butun umriga ta'sir qiladi. Birinchi sabzavotlardan boshlash kerak, bemazaroq, shirinmas kashalardan boshlash kerak. Ikkinchidan, bilasizmi, zo'r layfhak bor. Onalar charchamasligi uchun, vaqt topishi uchun shu hamma bolaga beradigan narsalarni oldindan qilib qo'ysa bo'ladi. Bitta kun, sham yoki oddiy kuni 1 soat ajratasiz. Hamma narsani pishirib, blender bo'lsa blenderdan o'tkazib, pyure qilib, kichkina formichkalarga solib yaxlatib qo'yasiz. Va uchinchi, chiqarish kerak emas. Bola o'sadi, o'sgan sari ratsioni ham o'zgarishi kerak. Pyuredan keyin o'sha kusochkalar ovqatlarga o'tish kerak. 1 yoshdan keyin normal ovqatga o'tish kerak. Ovqatni xilini ko'paytirish kerak. Faqat olma yoki faqat sabzi yoki faqat ovoshlar berish kerak emas. Oldin ovosh, keyin kasha, keyin go'sht. Go'shti har xil bo'lishi kerak. Bolani shu 1,5 yil eng muhim periodda biz maksimal har xil oziq-ovqat berib ko'ramiz. Bosh demasa ham prilagat qilaveramiz. Bir kun kelib olib yeydi shuni. Shu 3 ta maslahatni bergan bo'lardim, o'zim hayotimdan kelib chiqib.